Moskvadagi hamyurtlarimizga qonuniy registratsiya xizmati taklif etiladi. Yangi kelganlar uchun registratsiya bir kun ichida chiqadi. Gosuslug, ya'ni davlat xizmati onlayn tarzda taqdim etiladi. Deport tekshirish yoki prodleniya xizmati ham mavjud. Mazkur xizmatlar sizni qiziqtirsa, ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling yoki WhatsAppdan yozing. Hujjatlar Moskva bo'ylab bepul yetkazib beriladi. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis, siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. Falastinni Al-Quds agentligini xabar qilishiga ko'ra, 24-dekabr kuni Qizil dengizda Norvegiyaga qarashli bo'lgan to'g'rirog'i NATOni kemasiga hujum qayd qilindi. Bu hujum esa Qo'shma Shtatlarning kemasi tomonidan amalga oshirildi. Muhammad Abdul Salomni bildirishiga ko'ra, Qo'shma Shtatlarning Qizil dengiz hududidagi kemalari 24-dekabr kuni Yaman armiyasini dronlari sabab vahimaga tushib qoldi. Keyin esa dronlarni Gabon bayrog'i ostida harakatlanayotgan kemadan yollandi deb o'ylab, o't ochishni boshladi. Buning natijasida Gabon bayrog'i ostida Qizil dengizda harakatlanmay, bir joyda turgan harbiy kema hujumdan betalofat chiqdi. Biroq Norvegiyaning harbiy kemasiga jiddiy talofat yetdi va Muhammad Abdul Salomga ko'ra, Norvegiya to'g'rirog'i NATO Qizil dengizda Yaman bilan jangga kirishma dan oldin birinchi yo'qotishni ham berdi. Eslatib o'tamiz, Hamasning Al-Qassam brigadasi 24-dekabr kuni Isroilga G'azoda Al-Qassam snayperlari yoppasiga Tsahalga qarshi yirik operatsiya boshlaganini e'lon qildi va Al-Qassamni e'tibor qaratishiga ko'ra, endi Tsahalni har bir askari tirik qolishi uchun kallasini qopga solib qo'lida olib yurgani ma'qul. Boyisa Al-Qassam G'azoda endi ko'ringan kallani yo'q qiladi. Bu Hamasning Al-Qassam Gadas qo'mondoni Abu Ubaydani Isroil armiyasi Tsahalga yollagan ogohlantirishi edi. Endi Misrni yaqin sharqdagi tinchlik uchun tashlagan eng yirik qadami haqida to'xtalamiz. Saudiya Arabistonining Al Arabiya agentligini ma'lum etishiga ko'ra, Misr hukumati ayni paytda G'azoda tinchlikni qaror topishi uchun jiddiy qadam tashladi va Misr hozir Isroil hukumati bilan ham Hamas bilan ham tinchlik borasida muzokaralar olib bormoqda. Al Arabiya ga ishonilsa, Misrni yangi tinchlik taklifiga ko'ra G'azo sektorida o'q otish 2 haftaga to'xtatiladi va shu 2 hafta davomida tomonlar bir-biriga o'zlaridagi barcha asirlarni qaytarib beradi. Shuningdek, Misr bu safar pauzani 2 haftadan so'ng yana davom etishiga erishish uchun ham harakat qilmoqda. Eslatib o'tamiz, Isroil armiyasi matbuot kotibi Daniel Hagarini o'zidagi razvedka ma'lumotlariga tayanib bildirishiga ko'ra, Hamasni qo'lida 25-dekabr holati bo'yicha taxminiy sonlarda 40 nafar Isroil fuqarosi bor va Isroil bu fuqarolarni Hamas bilan unga falastinliklarni qaytarib berib ozod qilmoqchi. Ammo Hamas bilan Isroil o'zaro kelishuvni buzgani sabab ular o'rtasidagi asirlarni almashish jarayoni to'xtatilgan edi. Misr esa o'sha jarayonni yana izga tushirmoqchi. Endi Isroil armiyasi bosh shtabi qo'mondonining sobiq o'rinbosari Yair Galan The Times of Israel agentligiga bergan intervyusidagi Isroil uchun dahshatli iqroriga to'xtalamiz. Isroil armiyasi bosh shtabi qo'mondonining sobiq o'rinbosari Yair Galanga ko'ra, Hamas rahbari Yahyo Sinvar haq bo'lib chiqdi va u G'azo sektoridagi urushni Isroil emas, men nazorat qilaman deya to'g'ri bayonot bergan edi. Yair Galan aytishicha, Isroil G'azo sektoriga misli kutilmagan yirik darajada talofat bergani bilan G'azoni irodasini sindira olmadi va uni o'ziga bo'ysundirib taslim qila olmadi. Eng fojiaviysi shuki, G'azo sektoriga hujum Isroilning Hamasdan ko'p tomonlama zaifligini butun dunyoga ko'rsatib qo'ydi. Xo'sh, nega? Negaki Isroil agar Qo'shma Shtatlar qurol berib, uni qo'llab-quvvatlamaganida Hamasga hech qachon qarshilik ko'rsata olmasdi. Halokatlisi shuki, bu haqiqat. Yair Galanning yakuniy xulosasiga ko'ra, Isroil agar bundan buyon Hamas bilan yana yonma-yon yashashni ixtiyor etsa, u holda Qo'shma Shtatlar bu o'lkada bir yoki ikki
emas. Yana 20 ta harbiy baza qurib, Pentagonni asosiy qurollar zaxirasini Isroil hududiga ko'chirishga erishishi kerak. Bordi-yu shunday bo'lmasa, Isroil Hamas bilan keyingi katta urushdan so'ng xaritadan o'chiriladi va uning xalqi xuddi 2-chi jahon urushi davridagi kabi yerni turli nuqtalariga tarqalib ketadi. Siz hozir Isroil armiyasi bosh shtabi qo'mondonini sobiq o'rinbosari Yair Galanni The Times of Israel'ga bergan intervyusidagi haqiqatni eshitdingiz. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfaulam bilan qoling. Siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.